bitta vaqtda nechta mashina topshira oladi test? Bitta vaqtda misol uchun ketma-ketlikda qo'yib yubormaymiz. Chunki hammani tezlanishi har xil. Kimdir soatiga 5 yursa, kimdir 10 yuradi, to'g'rimi? O'shaning uchun 10 ga. O'shaning uchun biz bitta chorrahaga kelganda ikkinchi mashinani qo'yib yuboramiz. U endi imtihon topshiruvchida. Bu 3-chorrahadan hozir chapga Yuring yashil. Chapga yuring. Chapga burilamiz. Keyin yashil migayushi bo'lganda, ya'ni miltillovchida harakatlanish taqiqlanadi. Bu bizani xavfli burilish. Mana bizni temir yo'l kesishmasi birizli. Bitta ham 5 sekund yuravering, Ibrohim. Bo'ldi. Bitta ham 5 sekund to'xtaymiz, poyezdni o'tkazib yorib, harakatni davom ettiramiz. Mana shu yerda Ibrohim xavfli burilishdan o'tishingiz bilan hozir ozgina sizga gapiradi. Robotimiz bu yerda tezlanish bo'ligimiz bor ekan. Nechi ekan? 40. Minimalkami? 2 ga olamiz. Gaz qo'shing, gaz qo'shing. 2 ga olamiz. Gaz qo'shib, oshib ketmaydi. Mana shu yerda sekinlashtiramiz. Cheklangan tezlik ostida uzatmani birga qo'yamiz yana. Sekin bo'ldi. Bizani avariyniy ostanovkamizga keladi. Звуковой planshetda hozir eshitishingiz bilan 2 sekund ichida to'xtab, 3 sekund ichida avariykani yoqishimiz shart. Mana hozir aytadi, deb zvuk keladi bizada, yuravering. Hali ostanovkamiz cho'tta bo'lmadi. Bo'ldi, tormoz avariyka. Yondimi? Bo'ldi. Yonda. 5 sekund avariyka bilan turamiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu yerda bizani reaksiyamizni tekshirishyapti. Endi o'chirib, oldin o'chirib harakat davom ettiramiz. Faqat jarimamiz. Bu bizani bokovoy parkovkamiz, Ibrohim. Xohlaganingizga chapga, unda o'ngga поворотникni yoqib perestroyitsa qilamiz-da, Ibrohim. Orqa bilan kirganingizda o'rtaga qo'yinglar. To'g'ri. Orqa bilan kirganingizda 10 oldi va 10 orqa balonimizni oq platformaga qo'yishimiz shart. Mana birinchisiga boravering, hali vaqtlang bor. Sal o'nroq taqaganingizda yaxshiroq bo'ladi. Mana kelamiz. Bo'ldi. Endi platformani ichiga